bismillahir rohmanir rohim abbosiylar xalifaliklari mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun o'n birinchi yanvar ikki ming yigirma birinchi yil o'tgan darsda abbosiylar xalifaligining yiqilish zamonlaridagi bosqichlarini boshladik shundan o'n birinchi xalifa al muntasir siyratini o'qiyotgandik bu kishi o'zlarini dadasini o'ldirib mutavakkilni o'rniga xalifa bo'lib o'tirdilar tarjimai hollar bilan tanishdik endi u kishining hayotidagi imoratlar haqida mavzuga etilingan imoratlar avvalgi holdan o'zgarmadi deyarlik ya'ni abbosiylarni birinchi asrida o'tdik afrika davlatida har xil imoratlar bor edi andalusda umaviylar mag'ribda idrisiylar iboziylar safariylar va hokazo shular deyarli o'zgarmadi chunki o'zi aslida muntasirni xalifaligi ko'p davom etmadi ham olti oy bor yo'g'i davom etdi imoratlar o'sha mag'rib diyorlari deydi mashriqda ham masalan tohiriylar imorati alohida bir o'zlaricha ular ham urug'aymoq bo'lib egallab olishgandi mashriq diyorlarini lekin ular alohida davlat bo'lib chiqmagan abbosiylarga tobi bo'lgan ular va faqat o'zlarini ulg'aymog'idan tayinlanadi masalan o'sha tohirni bolalari nevaralari va hokazo ammo safariylar imorati safforiylar mashrq tomondaai yani. safariylar emas safforiylar degan bir toifa chiqqandi ular endi boshlanayotgandi hali davlat tarzida ular ham mustaqil bo'lmagan yoki xalifaga qarshi chigqib o'zlarini ular ham davlatini hali tiklamagandi lekin o'sha safforiylar davlatiga asos solgan kishi yaqub ibn iblays as saffor kengayishni -e boshlagandi sijiston tomondan chiqib hirot diyoriga o'tdi u yerdan keyin o'sha hirot diyorini o'zini imoratiga ki qo'shib -e kengayishni boshlagandi andalusda ham shuningdek abdurahmoni saniyning bolasi muhammad ibn abdurahmon ya'ni al umaviy ularni imorati moviylar imorati bor edi ikki yuz o'ttiz sakkizinchi yildan beri davom etayotgandi u vaqtda andarusdagi musulmonlar barselonaga hujum qildilar yani ispaniyadagi shahar bu va uning chekka qismlarini egalladilar va ikki qal'ani fath qildilar so'ngra qaytdilar yana orqaga shaharga bosib kirishga kuchlari yetmadi musulmonlarni va u shaharlar nasroniylar qo'ldaydi shuningdek mag'ribda idrisiylar imorati bor edi ular ham bir biri bilan bir ixtilofda edi ba'zan u mag'rib diyorlarining qishloqlari chekka joylari ali ibn umar ibn idrisga bo'ysunardi ba'zan esa qosim ibn idrisning bolalariga bo'ysunardi ya'ni idrisiylar oilasining o'zini ichki nizolari bu idrisiylar aytdik ahli baytdan chiqqan bir toifa ular o'sha yerlarga qochib borib qolib davlat tashkil qildilar uni ustiga abdurazaqul fihriy degan havorij safariylarni bir qo'zg'olonchisi chiqdi keyin ali ibn umar ibn idrisni yevropaga qarab qochishga majbur qildi u havorij lekin fos mintaqasi ahli ya'ni o'sha mag'rib diyorlardagi shahar bu ham bu kishini chaqirdilar ya'ni uni jiyanini chaqirdilar yuqoridagi ali ibn umarni jiyanini uki yahya ibn Adres ibn umar edi va unga bayat berdilar va u kishi umri bo'yi havorijlarga mag'rib diyorlarida urushdilar oxiri robbiy ibn sulaymon ikki yuz to'qson ikkinchi yilda u kishini qatl qildi shuningdek safariylarni havorijlar bular ham imorati bor edi sejli mintaqasida mag'ribda ularni boshlig'i maymun ibn baqiya degan odam edi uning hukmi ham ikki yuz yigirma to'rtinchi yildan ikki yuz oltmish uchinchi yilga qadar davom etdi va ular ham o'zlarini xos ishlari bilan ovora edilar ya'ni havorijlar ham yana ibodiy havorijlar bor edi tahurt mintaqasida ularni boshlig'i aflah ibn abdulvahob degan kishi edi ikki yuz sakkizinchi yildan ikki yuz ellik sakkizinchi yilga qadar ellik yil hukm qildi va ular ham o'zlarini ichki masalalari bilan ovora edi tashqariga unchalik zararlari tegmagan yana tunisda ag'labiylar davlati bor edi ahmad ibn muhammad ib avval muhammaddil avval abul abbos hukm qilardi ikki yuz qirq ikkinchi yildan ikki yuz qirq to'qqizinchi yilga qadar davom etdi va ag'labiylar italiyani janubiy tomonidagi saqliya orolida jang qilardi musulmonlar bular ya'ni ag'labiylar xristianlarga qarshi orolda jang qilishgan va o'sha janglarda abbosiy qo'mondon yoki o'sha qo'mondon abbos ikki yuz qirq sakkizinchi yoki qirq yettinchi yilda vafot etdi qo'mondon abbos odamlar o'zlariga uning o'g'li abdulloh ibn abbosni boshliq qildilar u kishi saqliya orolida bir qancha qal'alarni fath qilishga muvaffaq bo'ldilar besh oy o'tgandan keyin ag'labiylar orolga yangi amir jo'natdilar o'zlaridan xofaja ibn sufyon degan amirni yana yangi imorat chiqdi yaman diyorlaridan banu ziyod imorati edi va ularning poytaxti zubayd shahri edi yamanda bu ularning amiri ibrohim ibn muhammad ibn abdullah ibn ziyod ziyodiylar deyilnadi bularni va ikki yuz qirq ikkinchi yildan ikki yuz sakson to'qqizinchi yilga qadar hukm qildi bu davlat shuningdek yana sanoada ya bu San ya ham yamanda banu yafur degan davlat chiqdi shubam degan mintaqadan boshlandi bu davlat keyin sanani egallab oldi asad ibn abu yafur al havoliy degan kishining zamonida banu ziyoddan bu ham va bu davlatga ibrohim yafur degan kishi asos soldi shuning uchun ham buni yafuriylar davlati deyilinadi bu davlat hijriy ikki yuz yigirma beshinchi yildan ikki yuz oltmishinchi yilga qadar mana yani shu kishining ibrohim yafurning boshchiligida davom etdi endi mana ikkinchi xalifa abbosiylarni askariy nufuz zamonidagi va umuman olganda esa o'n ikkinchi xalifa abbosiylar tarixidan hisoblasak u o'n ikkinchi xalifa al mustain billah uning ismi ahmad ibn muhammad al mutasim demak Mu mutasimning o'g'li bu va yuqoridagi muntasirni amakisi bo'ladi bu mana shajarani biz tashladik ko'rsanglar bo'ladi shajaradan aslida bu mo'tasimni bolalari mana e, biri mutavakkil edi mutavakkildan muntasir chiqdi va yana mutasimni bolalaridan biri ana shu mustain edi mana demak hozir nimani motasimni navarasi yani, qatl qilingandan keyin mana yani, o'g'li yana işte, o'sha nimani muntasirni amakisi mustain billah xalifa bo'ldi muntasir vafot etgandan keyin turkiy askarlar qo'mondonlari qo'rqdilar xalifalikni mutavakilning bolalaridan biri olib qo'yishligidan nimasidan qo'rqadi bu agar chunki mutavakkilni bolalari olib qo'yishsa turklardan qasos oladi ular chunki turklar mutavakkilni o'ldirdida aslida yuqoridagi muntasir ham o'sha mutavakkilni bolasi edi lekin endi u otasiga xiyonat qildi shuning uchun ular endi mutavakkilni bolalarini qo'yishdida turklar mutavakkilning ukasi mustainni ya'ni uning ismi ahmad ibn muhammadul motasin ya'ni ahmad ismi shuni o'zlariga halifa qilishdi bu muntasirning amakisi yuqoridagi halifani ya'ni musta'in hijriy ikki yuz yigirma birinchi yilda tug'ilgan uning onasi umvalat chu'ri edi aslida mana qarang hammasi xalifalar chu'rni bolalari Yani, takror aytamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini bir ma'noda shunaqa sharlashgan ulamolar chu'ri o'zining hojasini tug'adi deyilganda mana bular amalga oshgan chu'rilar hammasi ularni bolalari xalifa bo'lib ketdi mana o'zini hojasini tug'igandek gapda bu va uning onasi mahoriq degan ayol edi xalifa mustain ko'rinishi yoqimli odam oppoq ranglik yuzida sepkinlar bor alsax tili chuchuk odam edi va yaxshiliklari fazilatlari ko'p arab tilida balog'atlik adabni biladigan ya'ni she'rlar shoirlarni uslublarini biladigan kishi edi va keng yenglik libos kiyishlikni birinchi bo'lib mana shu halifa mustayin paydo qilgan mana haligacha qarasangiz arab diyorlarini ba'zi qismlarida misrda shunga o'xshagan diyorlarda yengi keng jalabiya ya'ni ko'ylak kiyishadi sufilar odatda shunaqa kiyadi turklar ham shunaqa kiygan shuni birinchi bo'lib mana shu xalifa chiqargan ekan ya'ni xalifa mustain bu diniy libosdek bo'lib qolgan hech qanaqangi dinga aloqasi yo'q narsa buni kiyimni yengini keng qilib kiyish yani mustain turk qo'mondondan otamish deganini o'ziga vazir qilib oldi va har qanday muhim ishlarni unga topshirardi hattoki o'zining o'g'li abbosni tarbiyasini ham o'shanga topshirib qo'ydi otamishga va keyin endi halifani o'g'li meni qo'limda deb u otamish ko'p pullarni isrof qilib tashladi hattoki xalifadan ko'p xarajat qilib yuborgan deyilgan natijada qolgan turk qo'mondonlar bu otamishga hasad qildi sen halifani o'g'lini tarbiyalayapman deb yeb ichibuborsan deb o'zlari ham yeb ichadi aslida lekin endi unga alamlari kelgan va undan xalos bo'lishlikka harakat qila boshladi qolgan turk qo'mondonlari oxiri uni o'ldirishdi otamishdi keyin mustain xalifa yana bir turk vaziri o'zini qo'mondoni vasifni ahvoz mintaqasiga amir qildi va bug'o as degan bu ham turk qo'mondoni uni falastinga amir qildi keyin mustain bilan xalifa ya'ni turk qo'mondoni vasif ikkalalarini fikri birlashdi va bug'oz sog'ir bu ham turk qo'mondoni bu uchalalarining fikri birlashdi yana to'rtinchi bitta turk qo'mondon bor edi u ham bir katakon bo'lgan bog'ir degan uni o'ldirishga harakatni boshlashdi ular endi turk bo'lib turib nimaga o'zini turk oshnasini o'ldiryapti desangiz o'zlariga nufus tayyorlagan ular ham ya'ni muxoliflarni iloji boricha kamaytirib kamaytirib xalifani oldida bitta o'zi qolib keyin kerak bo'lsa xalifani ham o'ldirib o'zi xalifa bo'lib olish niyati bo'lgan har birini ularni shu uchun xalifa bilan birlashyaptida boshqa bitta turk sarkardaga qarshi uni yo'q qilishyapti endi xalifa uni yo'q qilishligini sababi ma'lum xalifa ham ayni shuni istagan bitta bitta ularni bir biri bilan urib yiqitib qo'mondonlarni oxiri keyin o'zi qolishni istagan lekin u qo'mondonlar ham ahmoq odamlar emas edi ular ham xalifani shunaqa qilmoqchiligini bilardi oxiri shuning uchun bitta bitta xalifa bilan birlashib muxoliflarni yo'qotishganda <laughs> keyin xalifani o'zini ham oxiri yo'qotib qo'yishgan o'tamiz buni hali bu bog'irni o'ldirishayotganini sababi katta qo'mondonlardan an a yuqorida otamis kuchayib ketganda uni o'ldirishdiku shunga o'xshash bog'ir <laughs> ham kuchayib ketgan bo'lgan va bu bog'ir xalifa mutavakkilni o'ldirishda shaxsan ishtirok etgan qo'mondonlardan edi shuning uchun ham bundan qo'rqqan xalifa mana mustain meni ham o'ldiradi deganda shunday qilib oxiri bu bog'irni o'ldirishdi hijriy ikki yuz ellik birinchi yilda endi asosan ikkita kattakon qoldimi birinchisi vasif ikkinchisi falastinni amiri bo'g'o bu bo'g'o sog'ir deyilinardi bog'o kabir degani ham bor edi bog'o kabir degani o'lib ketgandi u bu ham turk sarkarda bo'lgan ikki yuz qirq sakkizinchi yilda o'lib ketgandi u va uning o'g'li bor edi muso ibn Boğa al kabir deyilnardi u ham katta qo'mondon bo'lib yetib chiqdi dadasini o'rniga keyin bu yerda tohiriylardan yana bir katta sarkarda bor edi tohir ibn abdullah tohir u ham o'ldi o'sha yili ikki yuz ya'ni qirq sakkizinchi yil keyin mustain uning o'g'li muhammad ibn tohirni xurosonga bosh qilib qo'ydi va muhammad ibn abdullah tohirni iroqqa bosh qilib qo'ydi shunday qilib turk askarlar halifa ularni yo'q qilishga harakat qilayotganini sezdilar va halifaga o'zgardilar ya'ni uni aytganini qilmay qo'yishgan unga piching qila boshlashgan halifaga shunda halifa bulardan qo'rqib bag'dodga qochib ketdi asli qayerda edi samurroda edi aslida xalifalar askariy shaharda lekin qochib bag'dodga ketdi keyin mustayin turklar uni izidan odam jo'natdilar xalifani qaytarib olib kelishlik uchun qarang yani, xalifa o'zini qayerda yashashligigacha o'ziga o'zi hukmron bo'lmagan turk sarkardalar unga hukmron bo'lgan yo'q samuoda yashaysan degan xalifaga savol u turklarga nima nimanaf xalifa qayerda yashashligini ular bilgan agar xalifa bag'dodda yashasa bog'dod ahlidagi arablar bilan boshqalar bilan kuchayib oladida bizni yo'q qiladi degan samuradagi turklarni shuning uchun turklar xalifani bag'dodda yashashligiga qo'yishmagan samurada yashaysan bizni oldimizda ko'zimizni de oldida yurasan deganda de. shunday qilib xalifaga mana buyruq qilishdi qaytib kel dedi va undan rozilik so'rashdi ya'ni tinchgina biz bilan rozi bo'lib yashang deganda de, xalifaga xalifa qabul qilmadi bu gapni keyin ular samuroda qo'zg'olon ko'tardilar olomonlarni xalqni qo'zg'agan yani va qamoqxonalarga kirdilarda qamoqxonadagilarni chiqarib yubordilar mana qarang ana shuning uchun tarix o'qiyapmiz biz hozirgi zamonda ham har qanday qo'zg'olon vaqtida podshohlar ana shunaqa qiladi qamoqdagi bezorilarni chiqarib yuboradi ular chiqib odamlarni talamon qiladi odamlar keyin davlatga yopishadi e qaranglar deydi davlat aytadiki qarasak unda jiminglar deydi man aytdiku misrda xuddi shunaqa bo'lgandi qadimdan qo'llanib kelgan siyosat ekan bu narsa demak birdaniga qamoqxondagi bezorlarni chiqarib yuborishadi turklar shunaqa qildi mana va o'sha qamoqxonada xalifa mutavakkilni o'g'li ham yotardi ikkita o'g'li mo'taz bilan muayyat bular aslida valiy ahdida edi mutavakkildan keyin lekin mutavakkilni turklar o'ldirishgandan keyin mana buni qamoqxonaga tiqib tashlagan ular valiy ahlard mo'taz bilan muayyatni endi hozir nima qilyapti ular turklar mustain ularga bo'ysunmay qo'ygandan keyin boshqa ularni mana muxoliflarini qamoqxonadan chiqarib yuboryapti o'sha bilan xalifani bug'moqchi bo'lishyapti ya'ni mo'taz va muayyat bilan bular ham valiy ahdida aslida ta bolalari edi bular va mo'tazga bayat berishdi bu yoqda xalifa turibdi qarang mustain mu'tazni amaksi bo'ladi o'zi u lekin endi turklarga e bo'ysunmay qo'ygani uchun u mustain shunday chetga chiqarib tashlashdi yursang yuraver bag'dodda deb mo'tazga bayat berishdi turklar mo'tazning ishi kuchaydi ammo bag'dod mustainga bergan bayatida vafodorligicha qoldi demak hozir ikkita xalifa bo'lib qoldi yana tabiiyki ikkinchisi tan olinmaydi xalifa deb ya'ni mo'taz chunki hali birinchi xalifa tirik hali uni amakisi ama mustayin shuning uchun ham bag'dod ahli vafo qilib mustayinni bayatida turdilar mo'taz o'zining ukasi abu ahmadni amakisi mustayin bilan urushga jo'natdi qarang mana bu gaplarda ham doim aytamizu biz qaysi dinda bor bunaqa qilish taxt talashib amaki bilan urushish ya'ni u shariy xalifa amaki bog'iy bo'lsa ham mayli endi bu, bu hech qaysi dinda yo'q lekin shunga qaramasdan ana shu narsalarni islomiy xalifalik sanaladi xato bo'lsa ham kamchilik bo'lsa ham odamlarni nima bo'lganda ham diniga aralashmagan ular qo'yib bergan din bilan yashashligiga buni aytishimizdan maqsad shunday qilish kerak emas agar aytaylik ana shunaqangi xalifalik tiklangan taqdirda ham xohlamasak ham lekin o'shanga bo'ysunamiz natijada shunday qilib bog'dodliklar bilan samuroliylar o'rtasida urush boshlandi bag'dodda xalifa tarafdorlari bor ularni sarkardasi muhammad ibn abdullah tohir husayn edi samuroda esa turklar bor mo'tazga tobiylar ularni sarkardasi ibrohim abu ahmad ibn mutavakkil yuqoridagi mo'tazni ukasi bu ana yani shunday qilib abbosiylarni o'zini mana ikkita oilasini o'rtasida katta jang bo'ldi uzoq yillar jang bo'ldi odamlar ham bezor bo'lib ketgan bundan tijoratlar to'xtagan ziroatlar to'xtagan hamma narsa parokanda bo'lib odamlar ham oxiri nola qilishni boshlagandan keyin muhammad ibn Abdillah ibn tohir ya'ni xalifani yonida yurgan sarkardasi bu mustayinni yonidagi xalifani qanoatlantirgan o'zizni halofotingizdan voz keching va o'sha jiyaniz motaziga topshiring xalifalikni aks holda bu janjallar tugamaydi degan xalifa mustain muvofiq bo'ldi bunga faqat shartlarim bor degan taslim bo'laman shartlarini yozgan ya'ni u shartlari tabiiy masalan menga teginmaysizlar qamoqqa tiqmaysizlar har qanday podshoh qo'rqadida uni podshohlikdan tushgandan keyin eski jinoyatlar bilan uni jazolashadi shuning uchun ham shart olib olyapti teginmaysizlar degan shartlarni olib olgan taslim bo'ldi va xalifalikdan tushib mustain mo'tazga topshirdi bayat berdi amaki jiyaniga bayat beryapti ya'ni va xalifa bayat berganini ko'rgandan keyin xalifani tarafdorlari bog'dod ahli ham mo'tazga bayat berdi shu bilan bu janjal tugadi keyin mustain bo'ldi endi men makkaga ketay degan men mana sizlarga istaganinglarni berdim xilofotni tinch qo'yinglar <laughs> men makkada borib <laughs> yashayman o'sha yerlarda degan qo'rqqanda <laughs> u bog'dodda yoki o'sha i̇şte samuroda yashashlikdan turklar uni qo'ymasdi chunki baribir ham ha makkaga ketishlikka ham qo'ymadi chunki qo'rqishgan makkaga borib olib makkaga borgan hojilardan foydalanib o'ziga jamoat tuzadi bu degan va basraga e ketay dedi unda basraga e ketishga ham qo'yishmadi u e yerda ham tarafdorlari bo'lganda xalifa mustaynni keyin vositga ketdi bu ham iroqdagi bir shahar o'sha bog'dodni yaqinida ha mayli ko'zimizni oldida bu deb ruxsat berishgan vositga borishligiga lekin vositga ketgan zahoti yangi xalifa motas bu sobiq xalifa mustainni ortidan uni o'ldirishga odam jo'natdi olti oy yani, to'qqiz oy o'tib xalifalikdan yani, tushgandan keyin qarang to'qqiz oy o'tib amakisini va o'sha sobiq xalifa mustainni ya'ni o'ldirishga odam jo'natyapti yangi xalifa jiyan u motas mana bu xiyonat bo'ldi chunki teginmayman deb va'da berib shunga binoan halifalikdan tushirishgandi mustayinni hijriy ikki yuz ellik ikkinchi yilda shavol oyining uchinchisida mustayinni shunaqa qilib o'ldirishdi aslida hijriy ikki yuz ellik ikkinchi yilnin o'zidamuharram oyinig to'rtinchisida xalifalikdan tushgandi demak to'qqiz oy mana rostdan ham to'qqiz oy o'tib o'ldirishdi uni xiyonat jazosiz qolmaydi hozir ko'ramiz oxirida mu'tazni o'zidih mana shunaqa qilib xiyonat qilib o'ldiradi turklar demak kim birovga chuqur qassa o'zi ham tushadi o'shanga shunday qilib mana mo'taz xalifa bo'ldi endi mustayn ketdi ammo endi mustaynni xilofotidagi g'azotlarga qarasak mustaynni xilofat zamonida vasifi turkiy turkiy qo'mondon vasif rum diyorlariga g'azot qildi hijriy ikki yuz qirq sakkizinchi yilda va yana jafar ibn dinor ham yozgi jangchilar bilan hijriy ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda rumga g'azot qildi qiziq ekanda qarang bu yoqda bir birini ham go'shini yeyverishar ekan bular turklar abbosiylar o'rni kelganda kofir bilan ham jihod qilib ketaverar ekan ana shuni aytyapmiz biz shu ularni bir birini go'shtini yeyishini boshqasini deb jihod tark qilinmaydi mana shu joyi kerak bizga hozir ana shu şu, shuncha tarix o'qishimizdan bizga asosiy kerak joyi bir birovni go'shtini yeganini deb uni safida kofir bilan jang qilishlik hech qachon tark qilinmagan ulamolar hech qachon tark qilmagan uni va ummat ham hech qachon tark qilmagan bugun kelib faqat saroy mullalar mana shu gapni chiqaryapti agar bir jihod maydonlarida ikkita bir amir bir birini go'shtini yeyotganini ko'rib qolsa mana ahvol deydi ho'p bu ahvol yoqtirmaymiz bu ahvolni lekin bu uchun endi umuman jihod yo'q degani emas kofirga jihod davom etaveradi bir birini <laughs> go'shini yesa ham mana rumliklar <laughs> bilan jang qilib yuribdi turklar <laughs> abbosiylar va umar ibn abdulloh ibn aqto degan kishi ham bordi katta musulmon sarkardalaridan bo'lgan u kishi ham g'azotga izn so'radi va katta bir kuch bilan rumga jangga bordilar va malatiya shahri hozirgi turkiyadagi o'sha yerga yaqin joyda rumga yo'liqdilar va urush bo'ldi juma kuni rajab oyining yarmida hijriy ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda va shu jangda yuqoridagi musulmonlar amiri ibn aqto shahid bo'ldilar haqiqiy ha -ha, jang bo'lyapti shahid bo'ldi va mingga yaqin musulmon ham shahid bo'ldi demak katta jang rumliklar bilan bu xabar armanistonlik yana bir musulmon sarkarda bor edi unga yetib bordi ali ibn yahyol armaniy degan u kishi armanistondan qaytayotgandi jangdan musulmonlardan bir jamoati u kishini qo'l ostida edi o'shalar bilan rumga g'azotga bordilar musulmonlarni mingtasi shahid bo'lganligini eshitib g'ayrati qo'zib ketgan u kishini ya'ni rumdan intihom olishlik uchun rumga jangga bordilar u kishi ham shahid bo'ldilar va u kishiga qo'shilib yana to'rt yuzta musulmon ham shahid bo'ldi buning sababi bular hozir ixtiyoriy jangchilar xalifalar bir birini go'shtini yeb yotibdi u yoqda ular katta kuch tashlamagan rumga shuning uchun ham musulmonlar hozir bu yerda yutqizib qo'ydi ikki marta yutqizdi degani qanday endi siyosiy jihatdan shahid odam hech qachon hech narsani yutqizmaydi aslida ana shuni ta'sirida bag'doddagi omma xalq qo'zg'olon qilib yubordi sizlar bir biringlarni go'shtinglarni yeb mana yerda musulmonlar bo'lsa u yerda shahid bo'lib ketyapti kuch jo'natmayapsizlar musulmonlarga deb tabiiyda endi bir ming to'rt yuzta odam shahid bo'lib ketgandan keyin ularni ortdan qolgan bola chaqalari qavm qarindoshlari alami keladi ularni va xalifalar yengiltaklik qilardi musulmonlar bo'lsa chegaralarda urushib yuribdi odamlarni alami keldi bundan va xalifalar o'zlarini ichki muammolari bilan ovora bir birini o'ldirgan ota bolasi va pul to'dalash bilan ovora ular natijada keyin bag'doddan mana boy badavlat odamlar ko'p pullarni to'daladilar musulmonlarni chegaralariga jo'natib o'sha yerda jang qilishlik uchun mana shu bir musulmonlarda ozroq bir mag'lubiyat bo'lgandan keyin natijada xalifani zaifligi sababidan ko'p qo'zg'olonlar bo'la boshladi davlatda qo'mondonlar davlatni egallab olgandi mustabid bo'lib ketishgan va xalifani ham egallab olishgan hattoki shunda shom ahli hims shahridagilar o'zlarining qo'mondonlari boshliqlariga e, qo'zg'olon qildilar hijriy ikki yuz qirq sakkizinchi yilda ko'p har xil yana janglar bo'lib o'tdi qo'zg'olonlar va himsdan ikki yuz qirq to'qqizinchi yilda hokimni haydab yuborishdi odamlar yana yangi hokim keldi ikki yuz elliginchi yilda unga ham qarshi chiqishdi uni ham ya'ni haydashdi shunda shomliklarga muso ibn bug' al kabir ularni tinchitishlik uchun jangga bordi va rustan yerida ikki yuz ellik birinchi yilda jang bo'lib o'tdi shu jangda himisni ashroflarini asir olindi oxiri ya'ni ularni qo'zg'olonchi kattalarini asir olingan va keyin ular tinchidilar kattalari asir olingandan keyin halifa mustaynning hayotida bo'lgan qo'zg'olonlar endi kufada har doimgidek bir ahli baychi chiqdi qo'zg'olon qilib abul husayn yahyo ibn umar ibn yahyo ibn husayn ibn zayd ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhuni navarasini navarasini o'g'li bo'ladi bu bu kufadagi baydul molni o'g'irlab ketdi g'animat qilib ketgan ya'ni qiziqda qarang shunday rasululloh sollallohu alayhi vsallamni nasli e hali bo'lib ham unaqangi uzoq zamon o'tmagan odam demak rasululloh sollallohu alayhi vasallam naslidan bo'lsa ham agar dunyoparast bo'lsa dunyoparast bo'laverar ekan mana ahli bayt davosi bilan va yana biz o'zi halifa bo'lishimiz kerak degan davo bilan bu ham o'zi aslida noto'g'ri endi uni ustiga ustak baytulmolni omarib ketish nima degani bu baytulmol axiri xalifalarniki emasku baytulmol musulmonlarnikiku kufadagi baytulmolni o'marib ketdi bu kishi va o'zi ozidi ham baytulmolni hech vao yo'q ediham o'zi va qamoqdan qamoqdagi mahbuslarni chiqarib yubordi bu ham shu o'ziga ularni bir atbo qilish uchun chiqarib yuborganlar va har doimgidek nima qilmoqchisiz desa oli muhammaddan rizoga bayat berishga chaqiraman deb chiqdi u kishi ham o'zi aytdik u rizo yo'q odam o'zi kim agar xalifa bo'lishni istasa ana shu rizoga bayat beramiz deb chiqaradi va ko'p odamlar ergashdi hammasi ular rizo deganda o'zini nazarda tutardi shu ahli paytdagilar rizoga bayat beringlar oli muhammaddan derdi u kim desa indamanglar keyin bilasizlar degan oxir oqibat maqsadlari nima menman o'sha degan gap bo'lardi tagida uni ko'p odamlar ergashdi endi ahli bayt deb ergashganda odamlar tushunmaydi lekin oxiri mag'lub bo'lib qatl qilindi u kishi ikki yuz elliginchi yilda nima kerak edi endi mana shu qo'zg'olon qarang o'ziga qo'shib qancha odamlarni ham qatl qilganlar qatl qilinganda ham juda xunuk suratda qatl qilinganlar u kishi ham xuddiki mana o'sha katta bobolari husayn roziyallohu anhu shu to'polonlarni deb kallalari uzilinib shaharma shahar yurgandek u kishini ham mana shu kichkina husaynni ham abul husayn yahyo ya'ni husayn emas abul husayn kallalarini uzib samuroga olib kelishgan samurodan bog'dodga olib borishgan bog'doddan keyin askarlarni o'rtasiga uni boshini nayzaga suqib ibrat bo'lsin deb hammaga oylab boshini nima qilib qo'yishgan ko'rgazma qilib oxiri qo'mondon tohiriylarni nasldan bir qo'mondonni ki oldiga olib kirilnganda odamlar u kishini tabriklagan yani, qutlug' bo'lsin sizga katta g'alaba ko'p yillar qo'zg'onchilik qilganda ki bu kishi ya'ni abu abu husayn yahyo deb tabriklashganda de, shunda ulamolardan bir kishi qo'mondon oldiga ki kirib unga nasihat qilgan siz shunday narsa bilan tabriklanyapsizki agar rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirik bo'lganlarida bunga yig'lardilar deganlar xafa de, bo'lardilar chunki rasulullohni baribir nasllaridanda bu odam tabriklanadigan narsa emas bu degan sizga amir hech qanday javob qaytarmagan to'g'rida haqiqatdan ham nima bo'lgan taqdirda ham kallani uzilganligiga xursand bo'lib bilan tabriklanmaydi ya'ni xullas mana shu kishi mana yahya ibn umar ahli paytdan chiqqan qo'zg'olonchi shuningdek tobariston tomonidan yana bir qo'zg'olonchi chiqdi bu kishi ham ahli baytdan endi bunisi hasan roziyallohu anhuni naslidan hasan ibn zayd ibn muhammad ibn ismoil ibn husayn ibn zayd ibn hasan ibn ali ibn abu alib tepadagisi husayn roziyallohu anhuni zurriytidan bo'lsa bu hasan roziyalohu an bular nimaga chiqavergan qo'zg'olon qilib bular aytishganki birinchidan to'g'ri qarz bir qo'ldan chiqmaydi ikki qo'ldan abbosiylar ham ko'p zulm qilgan ahli baytga sizlar xalifa bo'lish niyatinglar bor deb ularni qamoqqa tiqavergan o'shandan ular oxiri to'yib ketgandan chiqqan janjal qilib keyin ularga oyliklarini bermagan aslida oylik berishga ham muttaham emas davlat ularga lekin insof qilish kerak rasululloh sollallohu alayhi vassallamni ahli baytlari zakot olishi mumkin emas davlat ularga oylik ajratishi kerak faylardan o'ljalardan ya'ni g'animatlardan mana shuni bermay qo'yishgan shuning uchun bular to'pon qilib chiqaverardi va chunki mana xalifa muhammad ibn abdulloh tohi husaynga bergan yeri bor edi o'sha jihatlarda o'shani olib qo'ymoqchi bo'lgan bu ahli bayt qo'lidan yerlarni keyin mana shuni deb ahli bayt qo'zg'olon qildilar va o'zlarini shu boshliqlari hasanga chaqirganlar yan yuqordai hasan muhammadga va unga bayat berdilar seni boshliq qilamiz deb uning atrofida daylam qabilasidan bir guruh jamoat to'dalandi daylamliklar bu hozirgi mana kaspiy dengiz bo'yi mintaqalari shu daylam mintaqalari deyiladi o'sha yerlarda o'zi alaviylar davlati tashkil topgan hozirgi turkmaniston hududlarida alabiylar davlati ya'ni o'sha naslidan chiqqanlar davlati keyin ular yurish qildilar mana yani shu ahli baytchilar va sulaymon ibn abdulloh ibn tohir toboristonni amiri bor edi xalifa mustain tomonidan qo'yilgan shunga g'alaba qildilar keyin hozirgi erondagi ray shahriga kirib keldilar va u yerdagi abbosiylarni ham chiqarib yubordilar tohir ibn husaynning zurriyotini lekin keyinchalik bu kishilar ham qatl qilinganlar hech bir baraka topmagan ahl bayt men podshoh bo'laman deb chiqib hech qachon baraka topmagan shuningdek qazvin tomonidan ya'ni mana hozirgi iron mintaqalari kaspiy dengizi bo'yi mintaqalari va zanjon tomonlaridan yana bir ahli baytdan qo'zg'olonchi chiqdi husayn ibn ahmad ibn ismoil ibn muhammad ibn ismoil al arqot ibn muhammad ibn ali ibn al husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhu zurriyotdan buni kavkabiy deyilnadi laqabi kavkabiy degan u kishini qo'zg'oloni ham ko'p yillar davom etgan hali yana keladi keyingi xalifalar zamonida ham ray shahrida ironda yana bir ahli baytdan qo'zg'olonchi chiqdi bu eng yomoni arafa kuni chiqqan bu odam ya'ni haj kunlari mana arafa kuni ahmad ibn iso ibn husayn sog'ir deyiladi ibn ali ibn husayn ibn ali ibn abu tolib husayn roziyallohu anhu nasidan yani. odamlarga hayitni o'qib berdi va bu ham doimgidek oli muhammaddan rizoga bayatga bayat berishga chaqiraman deb chiqdi va muhammad ibn ali ibn tohir qo'mondon bordi abbosiylar tomonidan uni yengdi mag'lub qildi so'ngra rayga qaytib bordi ibn bordiabdullohabdulloh i aziz ray shahriga bordi va ahmad ibn isoni asir oldi yuqoridagi qo'zg'olonchini va uni nisaburga jo'natdi va u kishi o'sha yerda qatl qilindilar nisaburda bu mo'tazning mu xilofat zamonida bo'ladi lekin hozir mustayinning zamonida bo'lsa ham shuni xilofatida ya'ni qo'zg'olon boshlangani uchun aytib ketildi deyapti xullas bu kishi ham qatl bo'ldi oxir oqibat yana bir chiqdi ahli baytdan kufadan chiqdi unisi husayn ibn muhammad ibn hamzat ibn abdullah ibn husayn ibn ali ibn husayn ibn abi abitolib <gülüşmeler> Bükşem, Bükşem, Uşar, kılıp, bu kishi ham ana husayn roziyallohu anhuni zurriyotidan bu kishi ham o'sha rizoga da'vat qilib chaqiraman deb chiqqan lekin ko'p turmay u ham qatl qilindi bu qatlomlar ana shunaqa ahli bayt o'ldirilaverishi ularni battar qo'zg'agan chiqaverganda endi tabiiyda endi odam o'lib ketavergandan keyin qavm qarindoshlari qarab o'tirmaydiku ularni lekin sabr qilish kerak edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun aytganlar ahli baytga sizlarga olloh dunyoni bermaydi deganlar va makkada ismoil ibn yusuf ibn ibrohim ibn abdullah ibn hasan ibn husayn ibn ali ibn abu tolib bu ham husayn roziyallohu anhu zurriyotdan bu ham ashaddiy bir katta zolim ahli baytdan chiqqan sarkardalardan makkadan chiqdi bu kishi odamlarga zulm qildi va madinaga ko'chib bordi keyin madinani hokimini haydab yubordi u yerdan va makkada qilgan ishini qildi va odamlar yomon ko'rib qoldi u kishini chunki zolim zulm qilardi hammaga ahli baytdan bo'lish hech qanaqa qanaqangi e, odamni zolim emasligini bildirmaydi balki mana e, ibrohim alayhissalomni ahli bayti haqida olloh o'zi qur'onda aytganki la yanalu ahdi zolimin degan mening bu va'dam seni zurriyotingni peshvo qilaman degan va'dam seni zurriyotingdagi zolimlarga tegishli emas degan ibrohim alayhissaloga aytgan olloh endi rasululloh sollallohu alayhi alayhivasallamni zuryotlari ham xuddi shunday bo'ladi mana masalan aytyapmiz hozir mag'rub diyorini podshohi ahli baytda hozirgi marokko davlatini podshohi ahli bayt iordaniyani podshohi ahli baytdan malik husayn abdulloh husayn hammasi ahli baytdan ular quvayt podshohlari ham men adashmasam o'zlarini ular ham ba'zilari ahli baytdan deb iddao qiladi nasl nasabi bor haqiqiy qog'oz varog'i bilan ularni lekin katta tog'ut bo'lib ketgan ular va haqiqatdan bog'dodiy ahli baytdan edi mana bularni o'zi naslda o'zi husayn roziyallohu anhu naslidan xossatan ana husayn roziyallohu anhu naslida o'zi to'polonchilik bir xislati bor ular ya'ni mana husayn roziyallohu anhu zamonidan shunaqa qo'zg'olonchilar janjalchilar bo'lib kelgan shunday qilib yani. keyin madinaga bordi madinadan jiddaga bordi hoziri saudiyani yani, poytaxti yani, poytaxti mas shahari va tojirlarni mollarini talon taroj qildi yani, bu ham mana qanaqa musulmonchilikka to'g'ri keladi musulmonlarni mollarini talon toroj qilish va quli nimaga yetsa hamma narsani talon taloj qili hatto hojilarni talon taloj qilgan deyilgan hajga kelgan hojilarni o'ldirgan deyilgan hojilarni va odamlarni arafada turishdan man qilib qo'ydi makka madinani egallab olib hajga kelganlarda arafaga turmaysan degan kofirlar ham bunaqa qilmagan hajdan man qilmagan hozirgi to'utlar ham masalan man qilmaydi va o'sha yili o'zini odamlarinigina arafada hajga turishlikka ruxsat bergan ismoil ibn yusuf va unga o'xshagan o'zining jamoatidan iborat mana shu odamlar ismoil yusuf shu ahli baytdan chiqqan to'palonchi mana shu o'shalargina arafada turdilar va ko'p munkar ishlarni qildilar endi yani zolim deyilnadi bu kishilarni olloh huzuriga ketdi olloh o'zi bularni hisobini endi beradi yani endi di olloh o'zi bia yaxshiliklariga musulmon odam bo'lsa bu baribir bular bir kun emas bir kun kechiriladi ammo imoratlar bo'lsa imoratlar avvalgidan o'zgarmadi o'sha mag'rib diyoridagi imoratlar idrisiylar ag'labiylar ummaviylar o'sha imoratlar bor edi shunday qilib mana o'n ikkinchi xalifa mustainning siyratini ham yakunladik endi o'n uchinchi xalifa al mo'taz al mo'taz billah mu'taz billah degani ularni mana hammasidi o'tyapmiz abbosiylarda o'ziga shunaqangi olloh lafzini qo'shib tahalluz qiladi ular masalan mustayin billah ollohdan yordam so'rovchi degani al mutazbillah olloh bilan aziz bo'luvchi degani yoki al mutavakkil alalloh ollohga tavakkal qiluvchi va hokazo mutaz billah aytdik mana yuqorida amakisi mustayinni mustayin billahni amakisini xalifalikdan tushirib o'rniga o'tirgandi u turklarni yordami bilan bu mutavakkilning o'g'li bu turklar ham qiziq ekanda qarang otasini o'ldirib o'g'lini xalifa qilib ekan keyin mutavakkilni o'ldirishdi turklar undan keyin muntasirni halifa qilishgan muntasirdan keyin endi uni ukasi otasini halifa qilishyapti muhammad ibn jafar al mutavakkil ismi buni xalifaligi ki, bu kishini ikki yuz ellik ikkinchi yildan ikki yuz ellik beshinchi yilga qadar davom etdi bor <laughs> yo'g'i mana uch yilga yaqin davom etgan yani. uch yil emas ko'proq ekan mana yoki e, kamroq sababi xiyonat bilan boshlandi xalifalik amakisini mana zo'rlab xalifalikdan tushirdi o'ziga ham tatimagan bu kishi hijriy ikki yuz o'ttiz ikkinchi yilda tug'ilganlar demak juda yosh bo'lgan qarang xalifalik o'tirgan vaqt u kishi yigirma yosh atrofida onasi rumlik cho'ri di u qobiha degan ayol edi ismni bir odamni shaxsiyatiga juda katta ta'siri bor buni doim aytamiz biz hadislarda kelgan bu qobiha deb ham ism qo'yadimi ayol kishiga qabiha degani qabiha degani haqiqatdan qabih rostdan ham onasi bir qabiha ayol bo'lgan juda qizg'anchiq hatto onasi shu mo'tazni mu boshiga yetgan desak ham mubolg'a bo'lmaydi hozir endi yodimizdan chiqmaslik uchun aytib qo'yaveramiz avvaldan turk sarkardalaridan biri vasif mana shu mo'tazdan katta bir pul talab qiladi mo'tazni o'zini puli yo'q bo'ladi baytul moldan ber deydi baytul molda ham chvaqo yo'q bo'ladi yebichib tashlashgan hammasini yani ana shu abbosiylarni oilasi turklar yebichib tashlashgan va mutaz onasi mana shu qabihadan pul talab qiladi menga pul bering man mana askarlarni ovozini o'chiray deydi bo'lmasam bular bizni boshimizga yetadi deydi ellik ming dinorga yaqin pul so'ragan katta pul ellik ming dinor ham lekin xalifalarga hech narsa emas bo'lgan u ellik yani, ming dinor degani ellik ming tilla tanga onasi juda badavlat baytul molni hammasini ana shu ayol egallab olgan bo'ladi qabiha bermaydi o'g'liga oğla o'g'li qancha aylanadi bular o'ldiradi bizni ey ona deydi bu dadangni qotillariga bermaymiz deydi alami bo'ladi bu ayolni haqiqatdan mutavakkilb o'ldirganda bu turklar lekin endi hozir o'g'ilni ham o'ldiradi dadangni qotil deb o'tiraversa kuchi yo'q bo'lgan xalifalarni bu dadasini qotillaridan o'ch olishga bermagan oxiri mo'tazni o'ldirishadi turklar shundan keyin mo'tazni o'ldirgandan keyin aytilgan majburlab ana shu qabihaga uylanadi ham turklar va keyin qarashsa haligi qabihani mol mulklari ikki million dinor bo'lib chiqadi endi bu naqd tilla tangalar haligi zebu ziynatlarni qo'yaverasiz endi taqinchoqlar zumradlar olmoslar ularni endi isrobi yo'q naqd dinor sandiq sandiq ikki million dinor ikki million dinor degani ikki million tilla tanga har bitta tilla tangangiz to'rt grammdan bo'ladi endi ko'paytiring mana buni sakkiz million gramm tilla ana shuncha pulni bosib yotgan bu ayol o'g'liga o'ldirishadi meni desa bermagan qizg'anib ana shunda o'sha turklar aytganda haqiqatdan qob deyishgan alloh qabih qilgan ayol ekan bu qobiha o'g'liga qirq ming ellik ming dinordan qizg'andi o'lib ketdi o'g'li ikki million dinorni bosib yotgan ekan ekandeyishgan yana qarang ham turklar shunday olib qo'ygan u ayoldan zo'rlab hech narsa qila olmagan ellik ming bermayman deb ikki million berdi haqiqatdan odam qizg'anchiq bo'lsa mana shunday qiladi hayotda ko'p ko'rasiz gohida bir arzimas pul bilan bitib ketadigan ishlarda puldan qizg'anadida keyin qarasangiz undan yigirma baravar qilib sarflab o'tiradi shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardadeganlar qizg'anchiqlikdan ham yomon dard bormi dunyoda deganlar endi mana tarjima holiga kirishamiz mana shu motasni u oppoq odam edi endi rumliklar bilan chachishganda sababi arablar aslida oppoq odam bo'lmagan arablar mana bug'doy rang bo'lardi onasi rumlik sochlari qora qalin sochlik va ko'zlari yuzlari chiroyli kishi edi peshonasi tor ani chunki keng peshonalik u arablarda bo'lardi abbosiylar shunaqa bo'lgan ikki yanoqlari qip qizil rumliklarni siymosi bu ham mana yuzlari qip qizil bo'lib turishlik va jismi ham baland bo'ylik yani, bu ham rumlarda shunaqangi uzun uzun bo'ylik bo'lgan ular qirra yani, burunli kishi edi yuzi yumaloq kulguchlari bor chiroyli kishi edi imom ahmad bu kishini mo'tazning sahovatiga e, sahovatiga zehni sahovatiga yani, zehnini kuchliligiga imom ahmad tasanno aytganlar chunki endi u vaqtlarda yosh bola bo'lgan imom ahmad aslida xalifa mutavakkil ma shu mo'tazni dadasini oldida yurardilar u mutavakil imom ahmadni olib kelib e'zozlab e, bolalarimni o'qiting degan o'shanda mana mo'taz yosh bola bo'lgan imom ahmad uni zehnini ko'rib shu bitta bitta bittada yodlashligida tasanno aytganlar zehniga va fahmi go'zalligiga va odobiga tasanno aytganlar imom ahmad bu degani u xalifani maqtaganlar degani emas otasini o'ldirgan yoki otasini demaylik shunaqagi avakisini o'ldirgan xalifani imom ahmad ma'qullagan maqtagan degani emas u vaqtlarda bola edi u motaz bolalik vaqtida maqtagan shu narsani ham biz tushunishimiz kerakda bir <laughs> odam birodarni maqtagan bo'lsa qachon maqtagan u kattakon bo'lib zo'ravon bo'lib ketgan vaqtida maqtaganmi yoki avvalgi vaqtida maqtaganmi odamlar ana shuni tushunmaydi maqtagan ekan deb yuraveradi keyin va otasi mutavakkilning zamonida imom ahmadni oldiga kirgandi bu xotibul bag'dodiy rivoyat qiladilar <laughs> ali ibn hardan men mo'taz oldiga kirdim mo'tazchalik yuzi go'zal xalifani ko'rmagandim deydi zubaymakkor aytadi men mo'taz oldiga bordim u amir edi meni kelayotganimni eshitgan paytda yugurib chiqdi qoqilib yiqildi shunda yiqilib she'r aytdi qarang yiqilib ketsa ham she'r to'qigan shu ham o'zi aslida ularni bir haqiqatdan ham nima bo'lganligi arab tiliga usta bo'lganligidanda yiqilib ketib she'r to'qibyubord

oyoqda yiqilish esa sekinlik bilan tuzaladi deb she'r o'qib yubordi mo'tazga amakisi mustayinni olingandan keyin bayat berildi o'n to'qqiz yoshieda yigirma yosh atrofida bo'lgan mo'tazdan avval bunaqangi yoshi kichik biror xalifa bo'lmagan islomiy xalifalar ichidada ya'ni va juma kunida uning nomi bilan minbarlarda xutba qilina boshladi muharram oyining to'rtinchisida hijriy ikki yuz ellik ikkinchi yilning boshida tilla taqinchoq zebu ziynatlar bilan ot arvalarda yurishlikni birinchi bo'lib paydo qilgan xalifa ana shu mo'taz bo'ladi ya yani, ot arvalari ham tilladan bo'lgan ularni undan avval xalifalar ot arvalari ularni zebu ziynatlari kumushdan bo'lardi yani, endi bu tilladan qildi joizmi bu ishn işte, desa albatta harom nima <imdumatis> deysiz endi xalifalarda endi bu va uning xilofati to'rt yil davom etdi mo'tazni xilofati to'rt yilu olti oy va yigirma uch kun besh yilga yetmadi xullas va vafot etganda umri yigirma to'rt yosh edi bu tabiiy tabiiy vafot emas demak o'ldirilgan mu'taz o'ldirilganda ham juda yomon suratda o'ldirilgan buni hozir mana aytib qo'veramiz yodimizda turganligi uchun avvalida xalifalikdan tushasan deb qanday mana mustayinni majburlashgan bo'lsa mo'taz mo'tazni o'zida ham shunaqa qilishgan turklar tushasan xalifalikdan deb uni olib kirib uni haligi xochga qoqib mix qoqishgan deyilgan jasadiga pona qoqishgan igna sayishgan badaniga deyilgan va suv bermay yozni kunida issiq joyga qo'yib qo'yishgan majburlab oxiri ana shunaqangi xalifalikdan voz kechdim degandan keyin olib tushishgan uni bir necha kun issiq kunda turgan holatida olib tushishib muzdek suv berishgan shu zahoti ichidan haligi a'zolari tirishib qolib vafot etgan deyilgan tabiiyda odam masalan temir tersak sinib ketadi issiq narsani bunday muzga tashlasangiz to'g'rimi qarsillab sinib ketadi temir odam tabiiy ichki a'zolari buzilib ketadi ana shunaqa qilib qiynab o'ldirishgan bu bejizga emas chunki amakisini shunaqa qildi bu musanni yani, turk qo'mondonlari kattalari haligacha bor edi ularda masalan ashnos degani o'ldi ikki yuz ellik ikkinchi yilda vosiq xalifa uni sultonlikka qo'yib ketgandi mo'taz turk qo'mondoni vasifga g'azab qildi va o'sha yonidagi bo'g'o degan qo'mondoni asosan ana shu ikkita katta turk qo'mondoni vasif bilan bog'o degani bor edi va bag'dodda turgan holida muhammad ibn abdulloh tohirga e maktub yozdi ularni o'ldirdi dedi bu arab sarkarda endi muhammad ibn abdulloh tohir mo'taz o'ylaganki arab sarkarda bilan birlashib turk sarkardalarni o'ldiraman deb o'ylagan endi bir narsani unutmaylik u turk sarkardalar qayerdan kelib qoldi uni aytdikku qul ular o'zi. qul hojalari ularni odam qilaman deb ozod qilib ularga mansablar berib qo'ysa ular mana shunaqangi xalifalarni o'yinchoq qiladigan darajada kuchayib ketdilar va ular buni sezib qoldi bo'g'o bilan yuqoridagi vasif turk sarkadalar halifa ularni tinchitmoqchiligini va xalifa bilan yuzlanishlikka tayyorlandilar keyin nimani mo'tazning ukasi muayyat vasif turk qo'mondoni haqida mo'tazga gapirdi o'ldirmayg uni degan sababi u vasifning singlisi suat bu uh, nima muayyatni tarbiya qilgan enagasi edi meni enagamni akasi bo'ladi bu deb muayyat o'zining akasi mo'tazni ko'ndiryapti vasifni o'ldirmaslikka keyin narigi ukasi mo'tazni abu ahmad degani bug'onni o'ldirmaslikka ko'ndirdi u meni enagamni opasi enagamni dadasi deb qarabsizki ikkalasini ham o'ldirish olmadi hozir endi hammasini boshiga yetadi ana shular turklar nima farqi bor amakisini o'ldirib yuborganda ena o'ldirmaydimi endi yoki shu enagasini akasini shunday qilib o'ldiraman deb ikkalasini ham o'ldirolmadi mo'tas nima muayyat shafoatchilik qildi vasifga narigisiga bo'lsa bug'oga abu ahmad shafoatchilik qildi oxiri ikkalasidan ham rozi bo'ldi motas so'ngra turklar qo'zg'olon ko'tardi va oxiri vasif ikki yuz ellik uchinchi yilda o'ldirildi keyin motas vasifning maqomini bu'g'os shirobiyga berdi unga toj kiygizdi demak o'ldirishda ishtirok etgan u lekin ana shu yerda yana katta bitta xatoga yo'l qo'ydi bu haligi aytganimizdek qora eshakdan tushirib oq eshakka o'tkazishdan boshqa narsa emasda endi bundan qanday qutuladi hop vasifni o'ldirdi endi bunisini kuchaytirib yuboryapti boshiga tosh kiygizib endi buni qanday o'ldiradi lekin bu ham o'ldi baribir odam borki o'ladi ikki yuz ellik to'rtinchi yilda o'ldi va bund bundaru toboriy degan sarkarda chiqdi y u ham o'ldirildi ikki yuz ellik uchinchi yilda havorijlar bilan jangda o'ldirildi keyin mo'taz baykabak bay -ke degan bitta turk sarkardaga misrni topshirdi misrni boshqarsin degan yana xatolikka yo'l qo'ydi shu yerda chunki bu ham turk sarkarda unga misrni topshirib u ham kuchayib ketadi keyin unga misrga ya'ni o'zining noibi ahmadib tulunni jo'natdi hijriy ikki yuz ellik to'rtinchi yilda e, uni o'ldirmoqchi bo'lgan nimani yuqoridagi baykabok bay, de bay degan turk sarkardani o'ldirmoqchi bo'lgan uni ham hali o'tamiz tafsilotini mo'taz solih vasifdan qo'rqardi yuqoridagi vasifni o'g'li bu ham turk sarkarda otasini o'ldirgani bilan o'g'li qoldi endi unga bir jamoatlar keldi turk sarkardalar mo'tazni oldiga va aytishdiki bizga rizqlarimizni bering dedi ya'ni oyliklarni bering bizga degan va evaziga biz sizga o'sha solih nin vasifni o'ldirib beramiz degan turklar aytyapti ya'ni xalifa mu'taz ularga oylik berishga pul topa olmadi baytul moldan chunki aytdiku baytul molni hammasini ona egallab olgan ikki million dinnor qilib keyin ikkinchi marta yana kelishdi turklar pul so'rashdi dori kelib xalifa ularn tarafiga o'tmagandan keyin turklar solih ibn vasifn tarafiga o'tib oldi turklar xalifani muxolifini tarafiga va muhammad ibn bu'g'o bular ham o'sha xalifani muxoliflari turk sarkadlari hammasi birlashib oldi xullas xalifaga qarshi xalifani chiqarib uyidan sudrab xorlashdi va ana shu narsa keyin borib borib uni xalifani xalifalikdan olib tashlanishligiga sabab bo'ldi nafaqat olib tashlanishlik balki o'ldirilinadi endi a yuqorida aytgan hodisamiz mana shunda sabab bo'lgan bor yo'g'i ellik ming dinor so'rashgan xalifadan berolmagan xalifa keyin oxiri o'ldirishdi mo'taz o'zining ukasi muayyatni vali ahliydan olib tashlab qamoqqa tashladi oxiri qamoqxonda o'lib ketdi ukasi shuningdek narigi ukasi abu ahmadni ham qamadi bu ham turklarni buyrug'i bilan bo'lgan bu turklar mana shu muayyad bilan abu ahmad bu xalifalikka harakat qiladi deb bizni qo'limizdan ketib qoladi deb shuning uchun ham mana motazniilashgan ukalarini qamoqqa tashlashlikda qamoqqa tashladi ham o'lib ketdi qamoqda ukalari bu orada arab sarkardi bor edi muhammad ibn abdullah ibn tohir degan bag'dodda u ham vafot etdi mo'taz keyin uning ukasiga berdi bog'dodni ubaydulloh ibn abdulloh ibn tohir o'shanga topshirdi shuningdek yana uning bir ukasi bor edi sulaymon ibni abdulloh tohir degan bog'dodni shurtalik vazifasini unga topshirdi ya'ni militsiya vazifasini bu orada mo'tazning toatidan hamazon tarafda abdul aziz ibn abu dulaf degan kishi chiqdi mo'tazning toatidan chiqdi degani ya'ni qo'zg'olon qilib chiqdi unga mo'taz unga mo'sobni bo'g'ol kabirni jo'natdi yuqoridagi qo'zg'olonchi ibn abu dulaf mag'lub bo'ldi va uning ashoblaridan ham ko'pchiligi qatl qilindi keyin daylamiylar ibn habiston degani chiqdi yoki ibn jiston degani ray shahrida ahmad ibn iso boshchiligida yana husayn ibn ahmad va tolibiylar bular hammasi ya'ni ahli baytdan bo'lgan qo'zg'olonchilar hammalari o'ldirildi asir olindi qochgani qochib qoldi amiri ularni abdulloh ibn aziz qochib qoldi lekin ray ahli keyin ibn jiston bilan sulh tuzdilar ikki ming dirham berishlikka evaziga ularni tinch qo'yishligiga va ibn aziz keyin ularga qaytib keldi yana va ahmad ibn esoni asir oldi uni muhammad ibn tohirga nisaburda jo'natdi qatl qilindi yana bir qo'zg'olonchi chiqdi ahli baytdan hasan ibn zayd tolibiy degan tolibiy degan bo'lsa bilaveraylikki u ahli baytchi tolib degani ahli baytga xalifalikni talab qiluvchilar degani tobiristondan chiqdi muflih ularga yurish qilib bordilar va ularni mag'lub qildilar keyin hasan ibn zayd tolibiy daylam shahriga qochib qoldilar keyin bir havorij chiqdi musovir ibn abdulhamid degan bir xorijiy xavorij qo'zg'olonchi chiqdi uning atrofida yetti yuzga yaqin kishi to'dalandi xavorijlar ya'ni bundor at tobariy ularga yurish qildi va havorijlardan elliktasi o'ldirildi bundarning ashoblaridan ikki yuztasi o'ldirildi shu jumladan sarkarda bundarning o'zi ham va musavir havorij bundan keyin hilvon shahriga yurish qildi iroq diyorlaridagi hilvon bu misrdagi emas va ahli hilvonni ahli hilvon oxiri uni o'ldirdi urush qildilar unga va hajjojul xurosoniy unga urush qildi oxiri bu havorijhavorij bulardan to'rt yuztasini o'ldirdi ya'ni hilvon ahlidan keyin yaqub ibn lays as saffar saffariylar davlatini asoschilari karmon shahriga egalik qilib davlatlarini tuzishni boshladilar bu orada ikki yuz ellik to'rtinchi yilda keyin undan fors shahriga eronga yurish qildilar va uni ham egalladilar yana muso ibn bug'o qazvin shahriga yurish qildi turk bu buham ya'ni husayn ibn ahmad tolibiy chiqqan bu yerda qazvin shahridan hozirgi mana kaspiy dengizini atroflaridan ahli baychi bu kishi ham uni ukavkabiy yuqorida aytdikku kavkabiy degani uni mag'lub qildilar va kavkabiy daylam shahriga qochib ketdi yana muhammad ibn muoz rum shahrida g'azot qildilar ikki yuz ellik uchinchi yilda zulqada oyida malotiya tomondan hozirgi turkiyada sh rumga g'azotga bordilar musulmonlar lekin mag'lub bo'ldi va ularning amiri muhammad ibn muoz asir olindi turk askarlari mo'tazni xalifalikdan tushirishgandan keyin uni xorlashdi va o'zining amakisining o'g'li al muhtadiy billah muhammad ibnl vosiqqa bayat berishga majburlashdi qarang bularni siyosatini turklarni bitta oilaga bersa xalifalikni kuchayib ketishdan qo'rqishyaptida tinimsiz boshqa boshqa oilalarga olib turishibdi masalan mutavakkilni o'g'li muntasirga e berishdi qarang turklar xalifalikni ham o'ldirishdida amakisiga berishdi uni mustayinga u amakini ham o'ldirishdida yana mutavakkilni bolalariga berishdi motazga mana ha. motazni ham o'ldirishyaptida uni ukalarini qamoqqa tashlashib keyin uni yana amakisini o'g'li vosiqni o'g'liga berishyapti vosiq ham bu nimani mo'tazni amakisi mutavakkilni ukasi ya'ni ana shunga bayat berasan deb majburlashdi al muhtadiy deyiladi uni muhammad ibl vasiq aslida bu muhtadiyni mo'taz samurodan bag'dodga haydab yuborgandi surkun qilib sen xalifa bo'lish niyating bor deb o'zini amakisini o'g'lini surgun qilib yuborgan bo'lgan bag'dodga keyin mana shuni bilgan turklar mo'tazga qarshi bu deyishdida muhtadiyni olib kelishdi xalifalikka endi yuqorida aytdik mo'tazni qanaqa qilib o'ldirilganligini azob berib o'ldirilgan oftobda turg'izib qo'yib ikki uch kun keyin muzdek suv berib o'ldirishgan yana bir rivoyatlarda keladi gips bilan o'ldirishgan ular haligi haloyiq turklar o'ldiryapti demasin deb o'ldirganda hech qanaqangi iz qolmaydigan qilib o'ldirishni istashgan shu uchun endi agar masalan bu'g'ib o'ldirsa bu'g'ib o'ldirsa unda asar qoladi bu'g'ib o'ldirganligini suvga cho'ktirib o'ldirsa suvga bukib o'ldirganni ham tabiblar biladi suvga bukib o'ldirgan odamda alomat bo'ladida bukib o'lganligini zahar berib o'ldirsa ham bilishgan shuning uchun nima qilishgan gips bilan o'ldirishgan gips quyishgan ustidan eritib haligi e, nafas ololmay o'lib qoladiku ya'ni keyin gipsni yorishganda hamma yog'ini tozalab tabiblarga ko'rsatishgan tabiblar qanday o'lganligini bilmagan olomonga olib chiqishganda mana mo'tas o'zi o'lib qoldi deyishgan bir voyatda shunaqa gips bilan o'ldirgan deyiladi bir ivoyatda ana shu issiq kunda qo'yib qo'yib ikki uch kun keyin muzday suv berib o'ldirgan deyilai alloh alam nima bo'lganda turklar o'ldirdi shunday qilib motazni yani, xalifalikdan tushirgani yetmaganday oxiri o'ldirishdi lekin o'ldirishdan avval o'zlaricha bular xalifalikni ana shunaqangi shar'iy bo'lsin deb qonuniy bo'lsin deb muhtadiyni olib kelishdi bog'doddan muhtadiy taqvodor odam bo'lgan u kishi men unaqa qilib amakimni o'g'lini o'ldirib xalifa bo'lmayman men degan agar o'zi rozi bo'lib topshirsa topshirsagin xalifa bo'laman men degan de turklar aytganki seni ishing bo'lmasin biz rozi qilamiz uni degan lekin mana shu yerda ham xato qildi u kishi chunki rozi qilishgani bilan majburlab rozi qilayotganligini bilardilarku to'g'rimi rozi bo'layapman deeradida ta. taqvodzor bo'lsa ham mana shu joyda xalifalikka hirs baribir kuchlilik qilgan u kishida muxtadiyni siyratida o'tamiz u kishi o'zini umar ibn abdulazizga o'xshatgan harakat qilgan khe o'shanga o'xshashlikka lekin baribir umar ibn abdulazizda bir yo'q hislat u kishida bor edi yomon hislat u ya'niki yoki podshohlikka qiziqish umar ibn abdulazizga yo'q joydan kelib qolgan umuman istamasalar ham majburlab u kishini xalifa qilib qo'yishgan shunday qilib muhtadiyni mo'taz bilan olib kelishgan mu'tazni oldiga ya'ni uni o'ldirishdan avval mo'tazni mo'taz men ixtiyorim bilan sizga topshiraman degan e'tirof etaman men yaramay qoldim xalifalikka degan shunday qilib baat berdi mo'taz yuqoridagi amakisini o'g'li muhtadiyga bu rajab oyida bo'ldi hijriy ikki yuz ellik beshinchi yilning rajab oyini yigirma to'qqizinchisida keyin qo'mondonlar turklar oradan besh kun o'tib xalifalikdan tushgandan keyin mo'tazni ushlashganda azob berib o'ldirishdi işte, oxiri shabon oyining avvallarida endi qarangki bu zanjir davom etaverar ekan xiyonat qilganga xiyonat xiyonat qilganga xiyonat va hokazo mana bu mo'tazni hozir majburlab olib tashlalinganiga qaramay muhtadiy o'tirdilarku xalifalikka qancha taqvodor odam bo'lsalar ham lekin ana shu majburlanib olib tashlayotganligini ko'rib turib xalifalikka o'tirganligi uchun u kishini o'zini boshiga mana shu kun keladi muhtadiyni turklar u kishini ham oxiri ushlaydida o'ldirganda ham boshqalardan ko'ra yomonroq suratda o'ldiradi xunuk suratda u kishini tuxumini chaqib o'ldirishadi deyilgan yani, muhtadiyni endi bu erkak kishiga gips bilan o'ldirgan oftobda qo'yib o'ldirgandan ham yomon narsa bu u kishini oyog'i bilan deyilgan oyog'i bilan tuxumini bosib bosib azobdan og'riq kuchliligidan o'ladi deyilgan erkaklik tuxumini ya'ni chunki u kishi ham mana shunaqa qilib o'zini aksi mo'tazda o'ldirilishligiga qarab o'tirdida shuning uchun allohni jazosi u kishini o'ziga ham kelgan to'g'ri mazlum xalifa u kishi islohotlarga ge harakat qilgan shu turklarni yo'qotishga harakat qilgan ehtimol shu tavil bilan taxtga kelgan bo'lishi ham mumkin bularni yo'qotaman men deb inshaalloh shahid e, deyiladi u kishini o'tamiz siyratlarda ya'ni shunday qilib uzoq davom etmadi mana mo'tazning e, xilofat zamoni ham muhtadiyga o'tdi xalifalik mana e'tibor bersak o'yin qilib tashladi bu qo'g'irchoq qilib halifa deb turklar shuning uchun ham aytyapmiz bu ikkinchi asri abbosiylarni yani shu halifa mutavakil zamonidan keyingilar hammasi ularni abbosiylarni zaif davri hisoblanadi xalifalar yani turklarni qo'lida o'yinchoq bo'lgan yuz yilga yaqin to'qson yilga yaqin undan keyin yuz ellik yilga yaqin fors askarlarini qo'lida o'yinchoq bo'lgan buvayhiylar undan keyin yana ikki yuz yilga yaqin saljuqiy askarlar qo'lida o'yinchoq bo'lgan yani to'rt yuz yillarcha abbosiylar qarang askarlar qo'lda edi keyin shu bilan yiqiladi oxiri aytdik mo'g'ul tatarlarni qo'lida abbosiylar davlati qulaydi ho'p mana shuyrda to'xtaymiz bugun keyingi xalifa o'n to'rtinchi xalifada to'xtayapmiz al muhtadi billah siyratida inshaalloh keyingi darsda mana shundan davom ettiramiz ollohu alam